Assalomu alaykum. Aksiya bomba yana boshlandi. Qora Gentra 2023, avtomat, lyuk, diska, hamma joy, тонировка разрешения sigacha bor. Narxini aytib ketaveray birdan, 15 millionga chiqadi. Mexanika, 2023, 16 ming harakatlangan. Bunaqasi noyob. Buni narxini 11 million so'mga chiqarib beraman. 11 million so'mga chiqarib beraman. Zeus'imiz bor, 23, 5 million so'm. Cobalt'imiz bor, 2023, 55 ming harakatlangan, 4 million so'm. Keling bu yoqqa, operator. 23 avtomatimiz bor. 10 million so'mga chiqarib beraman. Краска si toza, 46 ming harakatlangan. Mexanika bor. Bosh to'lov sizga chiqarib beraman. Bir dona pasport evaziga. Keling. 21 mexanikamiz bor. Buni ham 10 million so'mga chiqarib beraman. Шумка nima deyapti? To'liq шумка. Trekkerimiz bor. 12 million so'mga chiqarib beraman. Hammasi shu. Bosh to'lovsiz bitta ikkita bor, lekin а так 1000 dollar atrofida juda идеальный mashinalarimiz ko'p. Yana bosh to'lov davom etuvchi mashinalarni ertaga qo'yib boramiz. Подписка, layk bosib kuzatib turinglar, unutmanglar, Boz Avto har doim oldinda.